Amerika mavzusidagi suhbatlarimiz davom etadi. Sardor 8 yil davomida Amerika Qo'shma Shtatlarida yashagan, ishlagan, o'qigan va hozirda Amerika bilan bog'liq bo'lgan ishlarda o'z faoliyatini davom ettiryapti. Qobiliyat menga matematika birinchi navbatda bo'lish kerak. Men matematika yaxshi bo'lgan lekin. No, eng muhimi fokus qilib, bitta joyda o'tirib, o'zingizni motivatsiya qilib, yodlab olish qobiliyati bo'lish kerak. Tajriba bor. Mosh bilan guruchni olib, shuni aralashtirib, bitta joyga to'kasizda, ichidan terib chiqasiz, moshni moshga, guruchni guruchga. Da, birinchi testdan o'tdingiz, hisoblaysiz. Da. Kommunikatsiya yaxshi, men ekstravertman, borib odamlarga gaplasha olaman, sota olaman, narsa qila olaman, zilkalar, lekin bitta joyda o'tirib, shu kompyuterda ko'plab buni qila olmayman de. Sen o'zingni slabiy tarafingni to'g'irlash o'rniga, qat tarafing uja kuchli bo'lsa, o'shatga urg'u berganda, o'shatni yana ham kuchaytirgan. Nima ish qilamiz? O'sha biz bilgan mashhur insonlarning hayotida ham kimdir sababchi. Lekin o'qib kelib qaytib kelgan deyshgan. Endi o'tdi, ishlab bo'lib ketdi. O'shanga hozir 100% qaytib kelmaganman, o'tga-botga kelib yurib, shunaqa qolman. O'zi esangizga o'z chiqishi ham yomon joyi yo'q. Endi albatta Amerika bo'lsa yoki Yevropa bo'lsa, boshqa uravin. Bizga sorochni anda 20 ta dasturchi kerak. Keyingi poyezdamiz bizda Kambodjaga. Undan keyin yana Meksikaga bormoqchimiz. U yerdan ham dasturchilar olamiz. Indiyadan ham olamiz. Sardor, katta rahmat sizga. Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar. Amerika mavzusidagi suhbatlarimiz davom etadi. Bugungi suhbatdoshimiz, mehmonimiz Sardor bo'ladilar. Sardor 8 yil davomida Amerika Qo'shma Shtatlarida yashagan, ishlagan, o'qigan va hozirda Amerika bilan bog'liq bo'lgan ishlarda o'z faoliyatini davom ettiryapti. Xush kelibsiz Sardor. Rahmat Bekzod aka chaqirganingiz uchun. Sardor, o'zingiz haqingizda bir kichkina tomoshabinlarimizga, yurtdoshlarimizga qisqacha o'z haqingizni aytib bersangiz. Ha. Ismim Sardor Ahmedov. Hozirda IT tadbirkorman. Jafton kompaniyasini rahbarlaridan biriman. Bizda 75 ta odam hozir ishlaydi, 4 ta davlat ichida. Amerika bozoriga IT usugalarini sotamiz. Shu biznesga kirganimga men 3 yil bo'ldi. Undan oldin maktabda o'qiganman, 11-12 sinf maktabda Amerikada. Undan so'ng 2 yil yana universitetda o'qiganman. Undan esa keyin shu IT sohasida biznesga kirganman. O'zim dasturchi emasman, lekin IT sohasida dasturchilar ishlataman. Zo'r, molodets. Demak, maktabni Amerikada o'qiganman dedingiz. Keling endi o'sha Amerikaga boshlanishini gapirib bering. Qanday qilib ketdingiz? Amerikaga ketish jarayonlari qanday tashkil bo'ldi? Aksariyat bizning yurtdoshlarimizda Amerikaga ketish qiyin degan bir nima deydi, eskicha qarash qolib ketib qolganda. Endi oson emas baribir ketish, savoz etish kerak. Menga ketishimga sabab bo'lgani o'zi Amerikaga ketish niyatim boshida bo'lmagan. No, undan oldin Amerikaga ketishdan oldin 1 yil oldin tur viza olib, borib, u yerda opamlar yashaganlar, ularni ko'rib kelganib borgan edim. Demak, B1 viza. Da, tur viza B1 bilan borib kelgan edim 2013-yil. Keyin 2014 shunaqa bo'ldi. Consulting kompaniya bilan ishladik. Angliyaga ketish niyat bor edi. Angliyadagi maktablarga ham kirdim, bir ikkitasiga uje scholarshiplar ham berishdi. Bu yerda IELTS topshirgan. O'sha payt 16 yosh edim. 16 yosh. Da. Zo'r, 16 yoshda demak siz Amerikaga harakat. Da. Angliyaga edi boshda harakat, keyin o'shanga IELTS ham topshirgan edim, TOEFL topshirmagan edim. No, keyin shunaqa bo'lib qoldi, Amerikadan ham offer keldi. Amerikadan bitta maktablaridan. Maktablaridan da, bitta maktabdan keldi. Lekin maktablar emas, shu o'zim borgan maktabdan offer keldi, chunki dokumentim topshirib qo'yishgan ekan deb, o'sha consulting kompaniya prosta xolasa shu yerga ham variant bor debdi. Keyin variantni ko'rsatishdi, mana shunaqa scholarship beryapti senga deyishdi, mana shunaqa xususiy maktab, kuchli maktab deyishdi. Mana yalla maktab kuchli edi o'tdi. Shu sababli Amerikani tanladik. Nechinchi sinf o'shanda? 11 sinfga ketganman. Bu yerda Turin litseyida birinchi kursda o'qiyotgan edim o'sha payt. Turin litseyida birinchi kursni tugatib. Da. Ikkinchi kursligingizda 11 sinf bo'lib Amerikaga ketdingiz. Amerikaga ketdim. Da, o'tdi 10-11-12 kak bu yerdagi litseyda kelganda. 2 yil o'qidingiz demak. 2 yil o'qidim, 11-12 ni o'qidim maktabda. Amerikada nima deb nomlanadi bu? Maktabni nomi? Bu high school. High school. High school da. High schoolning nomi McDuffie school bo'lgan. O'sha yerda keyin 2 yil o'qidim, bitirdim. O'tga borganimda o'sha ingliz tilini bilganman. IELTS 6 bo'lgan. Nu zo'r emas, nu tushunarli darajada gaplasha olganman. Undan so'ng keyin New York Institute of Technology degan NYIT maktabiga kirdim New Yorkda.
Bundan tashqari boshqa maktablarga ham kirganman, no, universitetlarga, maktab deganda universitet. Lekin shuni universitetda tanladim, electric engineering sohasiga kirdim. Lekin shu dasturlashni o'rgatishni boshlashganda tushundimki, dasturlashni o'rganish uchun juda ham fokusi bor, taku usichiv odam bo'lish kerak ekan. Qarang, aizlar kulchovoy joyi. Demek IT'ni tanlaydigan odamda o'zini qobiliyati bo'lish kerak. O'sha qobiliyat qanaqa qobiliyat? Qobiliyat menga matematika birinchi navbatda bo'lish kerak. Men matematika yaxshi bo'lgan lekin. No, eng muhimi fokus qilib, bitta joyda o'tirib, o'zingizni motivatsiya qilib yodlay olish qobiliyati bo'lish kerak. Demek hurmatli yoshlar, IT yo'nalishini tanlaydigan bo'lsangiz, sizda aynan shu ikkita qobiliyat bo'lishi shart ekan. To'g'rimi? Demek birinchisi matematika, ikkinchisi fokus. Fokusni bir joyga qo'yib kichkina detallardan bemalol o'tira oladigan bo'lish mumkin. Menimcha buni oddigina tajriba bor. Mosh bilan guruchni olib, shuni aralashtirib, bitta joyga to'kasizda, ichidan terib chiqasiz moshni moshga, guruchni guruchga. Agar 2 soat davomida shuni qila olsangiz, demak bilingki, siz aytishnik bo'la olasiz, to'g'rimi? Da, birinchi testdan o'tdingiz, hisoblaysiz. Da. Buni qila olmasangiz aniq o'tamiz. Men shuni qila olmagan bo'lar edim-da. Shunaqa odamman, menga kommunikatsiya yaxshi, men ekstravertman, borib odamlarga gaplasha olaman, sota olaman, bir narsa qila olaman, zilkalar, lekin bitta joyda o'tirib shu kompyuterda ko'plab buni qila olmayman-da. Kim bitta tavsiya berishgan ustozim o'sha payt, sen o'zingni slabiy tarafingni to'g'irlash o'rniga qat tarafing uje kuchli bo'lsa, o'shatga urg'u berganda, o'shatni yana ham kuchaytirgan. Usilay silni dedi, shunaqa maslahat olganman. Bu ustoz qayerdan? Amerikada o'zimizni o'zbekistonlik yurtdoshimiz. Hozirda ular bilan sherikchilikda ishlab kelamiz. Bobur Akilxanov degan odam. Ana. Demak, kimdir sababchi bo'lar ekan, to'g'rimi? Nimaki ish qilamiz, o'sha biz bilgan mashhur insonlarning hayotida ham kimdir sababchi. Shunaqa. Demak, Amerikaga ketishingizga kim sababchi bo'ldi? Sababchi endi ota-onam, ular qilishgan, davay-davay qilishgan, ko'proq oyim, odamlar bu yerda qolgan deganlar ko'proq chunki sog'inadilar. Lekin shu chet elda o'qishimmi, lekin har doim orzu qilishgan ota-onam keladigan. Lekin o'qib kelib qaytib kelgan deyishgan. Endi o'tdi, ishlab bo'lib ketdi. O'shanga hozir 100% qaytib kelmaganman, o'tga-botga kelib yurib shunaqa qolman. Uzoq. Endi hozir mana bizga o'quvchilar keladi. Nima uchun Amerikani tanlashim kerak degan savolni juda ham ko'p berishadi. Yevropa tanlashi yoki umuman o'zimizni esenga davlatlarda o'qishni kimdir maslahat bergan bo'lsa, bizga ham kelishadi. Menga shunaqa maslahat berishdi deydi. Chunki bizda hozir juda ham ko'p consulting firmalar ko'payib ketdi. Ayrim consultingdan maqsad qildi esengaga jo'natishni, ayrim consultingdan top universitetlarga. Sizga shunday savol. Mana shu esengi davlatini agitatsiya qilgan va bu agitatsiyani qurboni bo'lgan bolaga qanday qilib biz motivatsiya bersak bo'ladi? Qaysi so'zlarni ishlatsakki, u ham Amerikaga bo'ldi, men esengiga emas, aynan Amerikada o'qiyman va SAT olaman, o'zimni ustimda ishlayman deyish mumkin. Da. Endi birinchi navbatda o'zi fitsalam chet elga chiqib o'qish o'zi yaxshi, qat bo'lmasa ham hammada ham imkoniyat bo'lmaydi Amerikaga yoki Yevropaga ketishga. O'shanga agar u imkoniyat bo'lmasa, o'zi esangiga o'zi chiqishi ham yomon joyi yo'q. Endi albatta Amerika bo'lsa yoki Yevropa bo'lsa, u boshqa uravin. Uravinda. Da, o'shanga qo'rqmaslik kerak birinchi navbatda. Ko'plar tilni bilmaganidan yoki kulturasidan qo'rqganidan borishga qo'rqadi. Menda ham shunaqa bo'lgan. Men juda qiynalganman Amerikaga kelganimda, chunki kulturni barriyer bo'lganda, menda u yoqdagi amerikanizlar bilan o'rtoq bo'lib ketishim qiyin bo'lgan. Hozirgacha ham 8 yil o'tgan bo'lsa ham 90% do'stlarim o'zbekistonlik yoki rossiyalik, o'zimizni tilni tushunadigan odamlar. Lekin komfort zonangizda o'sish bo'lmaydi. Shu narsani tushunish kerak. Baribir chet elga harakat qilish kerak, chunki qanchalik O'zbekistondan boshqacharoq bo'lsa davlat, o'shancha siz yangi narsani ko'rasiz. Rossiyada ham yangi narsa ko'rasiz, lekin uni ko'p yangi ko'rmaysiz. Baribir ular rus tilini gaplashib bu yerda o'sganmiz, ruslarni orasida o'sganmiz, baribir o'tdi bilamiz uncha-muncha. Amerika yoki Yevropa, Londonlarga borsangiz, o'tdi umuman boshqa dunyo. O'tdi siz boshqa baliq bo'lib turib, sizni suvdan chiqazib qo'ygandek bo'lasizda. Nafas olishingiz ham qiyin. Lekin o'sha yerda o'rganib, o'sha yerda ishingizni eplab ketsangiz, harakat qilsangiz eplab ketasizda. Ko'plar chidolmasdan qaytib ketganlar ham bo'lganda o'zimni do'stlarim.
prosta chidab olish kerak, qaysidir period turib, o'sha harakat qilsangiz, o'tib olasiz. O'shanga Amerikada iminni boshqacha o'sish bo'ladi. Yangi narsa ko'raman. Baribir yangiliklar hammasi o'sha yerdan keladi. Yevropadan, Amerikadan keladi. Birinchi yangiliklarda O'zbekistonga qaytib ham katta biznes qilaman, yangi narsalar olib kiraman desangiz, iminni o'tdi tajribasini ko'rib kelsangiz, u umuman boshqa dunyo. O'shanga shu tarafdan qarash kerak. Bu uravin boshqacha, SNG qatta-yu, Amerika qatta-da. Zo'r. Demak, O'zbekistonga qaytib turib, yaxshi biznes qilish uchun Amerika nima yutuq tomonlari bor? Endi birinchi eng ochividnisi bu Amerika o'zi progress bo'yicha oldinda ancha da, o'tdi chunki kapitalizm, biznes ancha oldin boshlangan bizdan. Yangi novshistvolar ko'rish birinchi navbatda u yerda ko'rsangiz bo'ladi. Ularni adaptivasi qilib O'zbekistonga olib kirsangiz bo'ladi qancha narsani. Mana hozir ko'rganman qancha yangi joylar ochilibdi. Mana 4 yil O'zbekistonga kelmadim. Yangi restoranlar, yangi joylar ochilgan. Kimni so'rasan, kim buni ochdi desam, mana siz o'zingiz Amerikada borib kelib, bu yerda biznes ochdingiz, bilishim bo'yicha. Ko'plar shu chet elga borib, libo o'qib kelgan, libo yashab kelgan, o'sha odamlar yangilik olib kelyapti-da hozir. O'shanga pitsani olib kirgan ham, chet eldan ko'rib olib kelgan. Shunaqa, shunaqa. Katta korzinkani olib kirgan Zafar Hashimov ham Angliyadan borib olib kelgan. Mana nima yangilik bor O'zbekistonda? Aynan chet elda ko'rgan insonlar olib kiryapti. Zo'r. Endi keyingi savolim, aynan siz ham hozir mana O'zbekistonda biznes boshladingiz. Endi o'zingizning faoliyatingiz haqida va bizni kuzatib turgan yoshlar sizga ishlashi mumkinmi? Sizda qanaqa ish imkoniyatlari bor? Endi bizning biznesimiz sotuv tarafi, mijoz tarafi hammasi Amerikada, mijozlarimiz hammasi Amerikada. O'zbekistonga ham sotsak bo'ladi, agar qiziqish bo'lsa, lekin ko'pincha endi biz oladigan narximiz Amerikani bozoriga to'g'ri keladigan. Ko'proq lekin O'zbekistonda jamoamiz shotdi. To'g'ri, bizani komandamiz asosiy kastaki bu yerda O'zbekistonda va o'shanga hozirda bizga sorochni anunda 20 ta dasturchi kerak. Har xil anunda dizaynerlar kerak, proyekt menejerlar kerak. Boshqa spetsial biznes analitiklar kerak. Hammasini agar yaxshi mutaxassis bo'lsa, O'zbekistonda olishga tayyormiz. Va unaqa katta tajriba bo'lmasa ham, o'zimiz o'rgatib, o'stirishga ham tayyormiz. Qiziqish bo'lsa, da, o'shanga bizani kompaniyaga shu Jafton kompaniyasiga kelsanglar yoki menga yozsanglar, men o'zimizni komandaga HR ga berib, sabitsiyani qilib o'zimizga olishga tayyormiz. Demak, ushbu videoda biz nima qoldirsak bo'ladi? Da, email qoldiramiz. E-maillarni qoldiramiz. Demak, shunaqa insonlar bor, IT ni o'qidim, menga ish bormi? Yoki chet elda o'qisa-da qaytib kelsa bizda ish bormi degan savolga qanday javob berasiz? Ha, endi hozir umumiy qilib olganda butun dunyo bo'yicha mutaxassislarga juda talab baland, yetarli emas. Hamma joyda endi Amerikada daje ne to'g'ri mutaxassis kamo narsani biladigan bilimi pastroq odamlarga ham hozir juda katta talab katta yetarli emas. Ish o'zi ishchilar yetarli emas. Endi bu ham har doim bo'lmagan narsa. Qachonda baland bo'ladi, qachon past bo'ladi spros. Lekin IT ni o'rgansa ozgina tajriba bo'lsa ish topib ketishi bu 100% da. U ishsiz qolmaydi hech kim. Amerikada o'qib ham ishlash mumkinmi? Imkoniyatlar bormi? O'zini eplay oladimi? Kontraktini o'zib ishlab topib to'lay oladimi? Da. Endi bu ham bu narsani qilgan odamlar ko'p. Borganingizdan keyin noiloj ishlaysiz. Shunga ham bu kak armiya hisoblanadi. Mana oldin ota-onalarimiz armiyaga borishardi. Hozir mana chet elga borgan bolalar ham kak armiyadan o'tadi hisobda. Chunki o'tdi. Daje kontraktingiz ota-onangiz to'lab berishayotgan bo'lsa, qismini ham to'lab berishayotgan bo'lsa ham, lekin o'zingizni yeb ichishingizga ancha pul ketib qoladi. Arendangizga, ko'chaga chiqishingizga, unga, bunga men borganimda boshda ishlamaganman. O'shanga ota-onam poddержка qilishardi. Lekin u buyog'i minimalni rasxodlarimga berishardi-da. Prosta balkim bir oyda bir marta qatga chiqa olaman, lekin har hafta chiqa olmayman. Ammo har hafta chiqim keladi o'rtalarga. U narsa qilish kerak, o'zi ishlash kerak. O'shanga menda katta motivatsiya bo'lgan. Tezroq pul topishim kerak, tezroq biznes qilishim kerak. O'shanga ham tez kirib ketganman ishga-da, institutni bitirmasdan. O'shanga ishlasa bo'ladi. O'zingizga pul topib qilsangiz bo'ladi, o'zingizga sharoit yaratsangiz bo'ladi. Men shu narsani qilganman, bu narsani qilgan odamlarni ham ko'pini taniyman. Osonmi? Yo'q. Oson emas. Qancha o'tolaram kechasilab ishlab, 4-5 soat bor yo'g'i o'qib, keyin ishlab, uxlab, keyin ishiga o'qishiga chiqib ketardi. Unaqa narsa bor. Lekin
maqsadingiz bo'lsa, maqsadingiz baland bo'lsa, o'qishni tez bitirib, tez ishga kirib ketaman degan maqsad qo'ygan bo'lsangiz, qissa bo'ladi. Imkoniyatlar bor, hamma narsaga imkoniyat bor. Uzun. Oxirgi savoldan bittasi internship haqida. Chunki men o'quvchilarimizga, kelgan insonlarga juda ham ko'p internship haqida gapiraman. Aynan Amerikada internship, ya'ni o'zbekchasi nima bo'ladi? Stajirovka ruschasi. Amaliyot deylik. Yoki mana ruscha, inglizchani o'zi tushunadiganlar bo'lsa, internship va stajirovka, amaliyot studentlarga, Amerikada o'qiyotgan studentlarga aynan o'sha internship imkoniyati juda ham kattada. Da. Aynan siz o'qigan paytda ko'ra oldingizmi shunaqa imkoniyatni? Da, bunaqa imkoniyatlar ko'p. Endi apaycha o'zingizdan yaxshi rezyumingizni pozitsiyaga chiqmasangiz, o'zingizni yaxshi sota olmasangiz, bu ham sotuvda ishga kirishim. Hamma ham sizni ola olmaydi yoki katta kompaniyalarga olishi ham anu emas. Mana menda tanishlarim bor, o'qish paytida IBM, Google, katta kompaniyalarga internshipga kirib olganlar bor. Lekin hamma ham kira olmaydi. U degani ular hammadan aqlli bo'ldi degani emas. Ular shu rezyumesini to'g'ri yozishi biladi, cover letterni to'g'ri yozishi biladi, maktablarida o'qishlarida qanaqa aktivitilar qilganini ko'rsata oladi. To есть bitta narsa bu sizni pa fakt o'qigan yutuqlaringiz. Ikkinchi narsa buni qanaqa obyortga qilib qanaqa sota olasiz-da, bu ham sotuvda, chunki o'sha zo'r sotishni bilsangiz, zo'r o'zingizni pozitsiyaga chiqarishni bilsangiz, bu katta kompaniyalarga internshipga kirib ketsangiz bo'ladi. Lekin в целом imkoniyat ko'p internshipga. To'lanmagan internship bo'lsa ham, hatto bir tajriba uchun kirib olib, kattaroq kompaniya bo'lsa, nomi uchun ham kirib olganingiz yaxshi-da. U rezyumingizning nomi bo'lsa, rezyumiga zo'r galochka bo'ladi. Da, shunaqa. Zo'r. Demak, oxirgi savolim, O'zbekistonga qaytishingizda yoki O'zbekistonda biznes qilishingizga 3 sabab. Da. Endi birinchi navbatda vatan bu. Ota-onam shu yerda, hali ham oila shu yerda. Ikkinchisi biz aytganimizdagi, endi ish kuchi baribir bu yerda sal arzonroq. Bizning biznes model shunda qurilganki, biz arzonroq ish kuchini bu yerdan topamiz, yaxshi mutaxassislarni topib, lekin amerikachalik baland oylik emas. Amerikada biz balaron narxga sota olamiz bu mutaxassislarni vaqtini va o'sha xizmatini. Bu ikkinchi sabab, uchinchisi o'zi bozorni yaxshi bilganimizda, baribir bu yerda o'sganmiz. Bozorni yaxshi bilamiz, bu yerda bizni brendimiz ham kuchliroq, odamlar taniydi va mana shunaqa seminarlarga ham kelib ham o'tdan-butdan уже imkoniyatlar chiqib kimdir komandamizga qo'shamiz, kimdir bir narsa yana partnyorstvo predlagat qiladi. Bo'lsa o'zimizni baribir vatan bo'lganiga osonroq bo'ladi ish qilish, lekin hozir global tarzda ish qilayotganimiz sababli keyingi poyezdkamiz bizda Kambodjaga, undan keyin yana Meksikaga bormoqchimiz. U yerdan ham dasturchilar olamiz, Indiyadan ham olamiz. Chunki yetarli emas-da baribir hozir O'zbekiston bozorida mutaxassislar yetarli emas. Da. Zo'r. Ajoyib suhbat bo'ldi degan umiddaman, aziz yurtdoshlar. Sardorga qanaqadir yana savollaringiz bo'lsa, bemalol ushbu videoni tagida savollar yozsangiz, aynan Sardorga ham hozir emaillarini sizlarga ulashamiz. Bemalol chiqsangiz bo'ladi. Demak, ko'rib turganingizdek, Amerika tajribasiga ega va O'zbekistonda biznes ochib turib, Amerikadan klientlar topa olgan tajribasi bor vatandoshimiz. Sardor, katta rahmat sizga. Bu tugamadi suhbatimiz. Vergul qo'yamiz, hali davom ettiramiz. Kelishdingiz. Sog' bo'linglar. Rahmat.